Tracker bor. Pulingizga arziydimi, yo'qmi? Yoki pushaymon bo'lasizmi? Mashinani narxi 11 ming so'ranyapti. Kelishiladigan joyi bor. Holati ideal darajada turibdi. To'rtta мягкий balon, yaxshi holatda, yomon emas. Краска mana shu yerda ozgina пятно cha bor. Qolgan joyi toza deyishyapti. Пробег i 152 209, halol yurgan deyapti. Poli bor, чехол bor, Malibu bor. Salomat, motor holat turibdi. 1.8 atmosfera motor, metan gaz bilan qo'yilgan. Hammasi joyida. Metan bilan yuztalik qo'yilgan. Bagajlar ham qirilib chizib ketmagan. Sarapina yo'q, salonda ham, tashqarisida ham. Pulga arziydimi? Kommentariyada fikrlarni kutib qolaman. Akajon, telefon nomeringiz 93lik 462 462 23 22. 23 22. Rahmat, akajon.